dualar kanala jannat jannat sariwa. Uyquga o'tishdan oldin o'qiladigan eng zarur oyat va suralar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam meni Ramazon zakotini saqlashga vakil qildilar. Tunda birov kelib, don dunlardan xovushlab ola boshladi. Men uni ushlab olib, seni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga olib boraman dedim. Bu hadis juda uzun hadis bo'lib, ushbu hadisning oxirida shunday deyiladi. U meni qo'yib yubor. Senga Alloh ular bilan manfaat beradigan so'zlarni o'rgatib qo'yaman dedi. Ular qanday so'zlar deb so'radim. Joyinga kirib yotganingda Oyatul Kursiyni oxirigacha o'qisang, Alloh tarafidan seni bir quruq suv qo'riqlab turadi va tong otguncha senga shayton yaqinlasha olmaydi dedi. Shunda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam u o'zi o'ta yolg'onchi bo'lsa ham sizga rost aytibdi. 3 kundan beri siz kim bilan gaplashayotganingizni bilasizmi ey Abu Hurayra dedilar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu javob berdiki, "Yo'q, bilmayman" dedim. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, "U shayton edi" dedilar. Abu Mas'ud al-Ansori radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar. Kim kechqurun Baqara surasining oxirgi 2 oyatini o'qisa, bu unga yomonliklardan himoyalanishga kifoya qiladi dedilar. Buxoriy va Muslim rivoyatlari. Nawfal Ashja'i radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam menga uxlashga shaylanganingda qul ya ayyuhal kafirunni oxirigacha o'qi chunki u shirkdan xalosliktir dedilar. Abu Davud va Termiziy rivoyatlari. Oyisha radhiyallohu anhodan rivoyat qilinadi. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam har kecha to'shaklariga kirganlarida ikki kaftlarini birlashtirar. So'ng ularga dam solib qul huvallohu ahad qul a'udhu bi robbil falaq qul a'udhu bi robbin nas suralarini o'qirdilar. So'ng kaftlarini badanlarining qodir bo'lgan yerigacha surardilar. Boshlari, yuzlari va badanlarining oldi tarafidan boshlardilar va buni 3 marta takrorlardilar. Buxoriy rivoyati. Bismillahirrohmanirrohim. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا
Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Qul ya ayyuhal kafirun. لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.